Birinchisi nima? Uchburchak deydi. O'xshashlikning asosan 3 ta alomati bor, shularni ko'rib chiqamiz. Ekran ovoz ko'rinyaptimi? Yozib yuboringlar. Ekran ovoz. Ekran ovoz. Ekran ovoz qanday? Xo'p, hech kimga uzilish bo'lmasa, demak boshladik. Savolingiz bo'lsa bemalol gapiring, darsni boshlayman men. Savolingiz bormi? Xo'p, demak ketdik. Uchburchakning o'xshashligi nima? Uni alomatlarini ko'rib chiqamiz. Uchburchak o'xshash bo'lishi uchun bizda 3 ta alomat bor. Shuni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, uchburchakni mos burchaklari teng bo'lishi kerak. Ya'ni, qaraymiz, birinchi tizmada mana bu ikkita tomoni qarshisi, mana ikkita tomoni. Bu tomonda esa bitta tomoni, bu yerda esa bitta, ya'ni nuqtasi bor tomon. Demak, buni qarshisida A yotibdi, buni qarshisida C yotibdi, xo'p, buni qarshisida B tomon yotibdi. Endi nima qilamiz? O'xshashlik koeffitsient degan narsa bor. Bu bizga K ga teng doimo. Bu o'xshashlik koeffitsiyenti. Endi qaraymiz. Uchburchak o'xshash bo'lishi uchun mana bu teng deymiz. Teng belgisini qo'yamiz. U doimo nisbatlari ham tomonni teng bo'lishi kerak. Demak, o'xshashlik koeffitsiyenti K ga tenglab ketaveramiz. Xo'p, birinchi alomat bizda asosan B. Ya'ni burchak, tomon, burchak. Ana shu alomatni qo'llaymiz. Xo'p, nima qilamiz? 8 ni mana bu tarafga burchak yo'q. Mana bu bitta x deb tursam, x emas, z deb turaman. Demak, z ni qarshisiga x turibdi. 8 turibdi. Buni qarshisida esa nima turibdi? X turibdi. 8 ni x ga nisbati tengizda. Qaraymiz. Bitta tomonlik nuqta bor qarshisida nima turibdi? O'ngan o'nni. Endi bu yerda bitta tomon bor qarshisi y bizga. Y. Teng bizga. Xo'p. Teng burchak tomon qarshisida bizga nima turibdi? 12. Bu yerda esa 6 bu chizmada. 6. 12 ni 6 ga bo'lsam 2 ekan. Demak yozaman, qarang. 10 taqsim y teng 2. Bu yerdan 2y teng 10 bo'lsa, y menga 5 chiqadi. 5 chiqadi. Endi ikkita x'im 8 ga teng bo'lsa, mana buni soddalashtiryapman. Ya'ni mana bu bilan buni olaman. 8 ga teng bo'lsa x'im 4 chiqadi. Mendan so'ragan, x plus y nimaga teng dedi? X plus y 9 ga teng chiqar ekan. Endi qaraymiz, keyingisi. Bunda nima qilamiz? Asosan qaraymiz. A, B, C burchak bilan qaraymiz. Bitta tomon. Bu yerda ikkita chiziq. Bu yerda burchak yo'q. Demak, uchburchak A, B, C. Uchburchak A, B, C. Uchburchak A, B, C. O'xshash ekan bizga uchburchak B, D, C ga. Uchburchak B, D, C ga o'xshash. Nima qilamiz endi? Qaraymiz. Bitta burchakli qarshi tomonda 4 turibdi. Demak 4 yozaman. Bu tomonni bir tali qarshisida nima turibdi? Mana bu 8 turibdi. 4 ni 8 ga nisbati menga teng ekan. Qaraymiz endi. Ikkita burchak qarshisida nima turibdi? 8. Xo'p, 8. X ni, xo'p, buni ikkita qarshi tomonda esa x turibdi. Demak 8x yozaman. 4x teng 8 ko'paytirilgan 8, x teng nima chiqadi? 16 ga teng chiqadi. Shunga 16. Keyingisini ko'ramiz. Xo'p, bu 6. Qarang, mana ikkita burchak desa, hammasi uchun umumiy. Bunda nima chiqadi? 3 burchak ADC, ADY o'xshash bo'lyapti bizga. Qaysiga? ABC ga. ABC ga o'xshash bo'ldi. Endi nima qilamiz? Nisbatni olamiz. 2 ni bitta burchak turgani uchun 3 ga nisbati teng menga 6 ni x ga nisbati. Xo'p, x topsam 2x teng 18, x teng bu yerdan 9 ga teng ketadi. X 9.
Endi keyingisini ko'ramiz. Bundan nimani foydalanamiz? Mana bu yerni alfa desam, mana bu yer betaga teng, shunday. Demak, mana qoida bor. Alfa plus beta nimaga teng? 90 gradusga teng. 90 180 bo'ldi. Endi mana bu yer perpendikulyar. Bu ham beta. Xo'p, bu beta bo'lsa, mana bu yer alfa. Qo'l ko'tarib. Demak, alfa plus beta 90. Endi nima qilamiz? Nisbatdan foydalanamiz. Uchburchak ABC va ABC va o'xshash uchburchak CDG, masalan, CDG, uchburchak CDG. Endi nima qilamiz? 8 nimani qarshisida turibdi? 90 gradus qarshisida 8 turibdi. 8 ni. Bunda betasini qarshisiga 6 teng bo'ladi. Keyingisi 4 ni x ga nisbat, 90 ni 4 ni bu x ga qarshi turibdi beta. 8 x manga teng bo'ladi 24 ga, x bu yerdan 3 ga tengligi kelib chiqadi. Endi keyingiga qaraymiz. Xo'p, mana bu yerni hozirgidek o'sha qoidani qo'llaymiz. Mana bu yer alfa. Bu yer beta. Bu betalikdan mana bu yer alfa kelib chiqadi. Alfa plus beta 90 ga teng. 90 ga teng. Endi nima qilamiz? Mana bu opish tomon qaraymiz. 5 plus x. Tushunarli? 5 plus x. Boshlaymiz. Uchburchak ABC bilan o'xshash bizaga uchburchak YDC. YDC o'xshash. Tushunarli? YDC. Chunki bitta burchagi umumiy turibdi. Endi yozaman. Umumiy tomon alfa qarshisida turibdi. Umumiy tomon x plus 5 ni keyingi alfamizga nisbati, ya'ni 6 ga nisbati teng bo'ladi. Mana bu qarshisiga 6 turibdi. Teng bo'ladi menga. Xo'p, mana bu 4. 4 ni 3 ga nisbatiga teng. Endi tenglamasam 3x plus 15 teng 24 ga. Xo'p, 3x teng 24 minus 15 9 ga, x bu yerdan 3 chiqadi. Keyingisini ko'ramiz. Xo'p, 8 4 ekan. Yaxshi. Demak, bizga nimalar berilgan? 7 tomon 10 ekan. Demak, mana bu 7 umumiy 10 ga teng. 10 ga teng. Nima qilamiz? Yana o'sha o'xshashlik. Mana bu bitta ekan, mana bu ikkita deb turaylik, nima bilan? Umumiy bo'lib qoldim. Demak, bular o'xshash. ABC bilan qancha o'xshash? BYD. O'xshash BYD. Chunki bitta burchak umumiy bo'lib qoldi. Endi yozamiz. 10 ni 4 ga nisbati manga teng bo'ladi. Xo'p, x ni 6 ga nisbati ekan. Ya'ni AC. Mana. Xo'p, 4 ta x teng 60 ga. 10 va 8. 4 ta x teng 80 ga, x bu yerdan 20 ga tengligi kelib chiqadi. Keyingisini ko'ramiz. Nima qilamiz? Belgilash olamiz. Xo'p, mana bu yerni beta desam, mana bu yerim tengligidan mana bu beta bilan. Buni o'z-o'zidan alfa deyman. Endi qaraymiz. Mana bu tashqi babir alfa deb turaylik hozircha. Mana bu tashqi burchak nima teng bo'ladi? Ikkita qo'shni burchak yig'indisi alfa plus beta. Buchi mana bu esa ikkitasining yig'indisi. Ikkita beta plus alfa. Ikkita beta plus alfa. Mana bu umumiy uchburchak ABY uchun. Endi yozaman. Uchburchak DAC bundan nima kelib chiqadi? DAC teng yo'lli bo'lib chiqadi. Chunki teng bo'lib qoldi. Bu teng yo'lli. Endi yozaman. X plus 10 ni nimaga nisbat deymiz? X plus 10 ni umumiy mana bu tomon x plus 10. X plus 4 plus 6. X plus 10 ni 10 ga nisbati. Mana bu 6 plus 4 ga nisbati. Ya'ni teng bo'ladi menga. 10 ni 6 ga nisbatiga teng. Xo'p, 6x plus 60 teng 100 ga. 6 ta x teng bo'ladi bu yerda nimaga? 40 ga.
x'ni topsam 20 taqsim 3 ga tengligi kelib chiqadi. Demak, bu yerdan x'im 3 ga teng ekan. Demak, savollar bormi? Birinchi qoida bo'yicha tushundingmi? Birinchi qoida. Birinchi qoida tushunarli bo'ldimi? Birinchi qoida. Ket. Hozir. Davom etamiz. Endi ikkinchi qoida. Demak, ikkinchi qoida nima deyapti? Tomon burchak munosabatlari. Demak, tomon burchak munosabatlarida bizga k bor edi. Aytganimizda k ham teng bo'lishi kerak edi. Bu, ya'ni alomat TBT. Ya'ni TBT. Ikkita tomoni va unga yopishgan mos burchagi teng bo'lsa, bular teng uchburchaklardir deydi. Endi ularning balandliklari nisbati, medianalari, xo'p, bisektrisalari ham bir-biriga nisbati teng bo'lib qolar, ya'ni k koeffitsiyentga. Yuzalari esa k kvadratga teng bo'lar ekan doim. Qaraymiz endi. Mana bu 15, bu 12 ekan. Bu nima degani? Mana bu yerda 3 ko'paytirilgan 5 turibdi. Mana bu yerda o'z-o'zidan nima bo'lib turibdi? Mana bu 3 ko'payapti mana bunga. 12 bo'lish uchun menga 3 ko'payapti. 7 bo'lish uchun nima qilish kerak? 3 ni ko'paytirishim kerak. Demak, x nima chiqadi? 7 ko'paytirilgan 3 bu bizga 21 ga teng. Ya'ni nima qilaman? Mana bu bilan mana bu bog'liq. Bular har biriga 3 ko'paygandan keyin, mana bularga 3 ko'paygandan keyin bunga ham 3 ko'payishi kerak. Tengsini qaraymiz. Mana bu bitta burchaksa, mana bu ikkita burchak deylik. Endi mana bu o'z-o'zidan tengmi? Mana bu ikkita burchak. Bo'ldi. Endi qoidani qo'llaymiz. Birinchisi. Demak, 4 ni 8 ga nisbatan teng bizga nima keladi? 4 ni 8 ga nisbatan teng bo'ladi. 5 ni x ga. Xo'p, 4 ta x'im 40 ga teng bo'lsa, x'im bu yerdan 10 chiqadi. Demak, mana bu x'im 10 ga teng. Bo'ldi. Tengsi. Demak, parallelligi bergan. Demak, burchak qo'yishni boshlaymiz. Mana bu yer ikkita. Ikkita deb turamiz. Bu ikkita bizga mana bu bitta. Endi mana bu ikkita. Bu bitta. Endi yozaman. Birinchi nima qilaman? Mana bu 3 ni bunga nisbatini olaman. 3 ni 9 ga nisbati teng bo'ladi. 10 ni x ga nisbatiga. 3 ta x teng 90. X teng 30 ga 30. Xo'p, keyingisi. Xo'p, ko'ramiz buni. Demak, 3 burchak turibdi. Demak, 6 4 turibdi. Umumiy alfa deb turib, umumiy desak, hammasi uchun umumiy bo'ldi 3 burchakka. Mana bitta tomon. Endi bu bitta. Xo'p, o'xshashlikni qo'llaymiz. Nima qilamiz birinchi? Xo'p, o'sha qoida bo'yicha 6 ni 4 ga nisbati bizga teng ekan, 12 ni 8 ga nisbatiga. Shu to'g'rimi? Haqiqatan ham to'g'ri-da. 6 ni 4 ga nisbati 12 ni 8 ga nisbatiga teng. Endi ikkinchisini qo'llaymiz. 6 ni 4 ga nisbati 8 ni x ga nisbatiga teng. Bu yerdan 6x 32 bo'lsa, 2 x orttirib beraman. 16 taqsim 3 ga tengligiga kelib chiqadi. Xo'p, keyingisida. Mana umumiy tomon nechida? Birinchi shundan boshlaylik, 12. Shundan 10 + 2. Endi qaraymiz. Bu tomonchi 6. Endi mana buni bitta alfa deb tursam, hammasi uchun umumiy. Mana bu 3 ta. Mana bu 2 ta. Böyle o'xshashlikni qo'llaymiz. Qaysi biri o'xshash? A da Y ga o'xshash bizda. Xo'p, ABC. A da Y ga ABC o'xshash. Yozaman. Birinchi 2 ni 6 ga nisbati 4 ni x ga nisbatiga teng. 2 ta x'im 24 bo'lsa, x'im 12 ga tengiga kelib chiqadi. Xo'p, keyingisi ham shunday. Tomon uzunligi nima? Tomon uzunligi 5. Tomon 5.
Xo'p, mana bitta umumiy burchak alfa desam teng bo'lib qoldi. Buni masalan ikkita burchak, bo'lmasa mana 3 ta, buni ikkita burchak deymiz. Endi nima deyman? 3 ni x ga nisbati teng bo'ladi bizga 3 ni 15 ga nisbatiga teng. Yozaman. 3 ta x'im teng 15 ko'paytirilgan 3, 3 ta qisqarsa x'im. Xo'p, 15 ga teng deb kelib chiqadi. 7-sini ko'ramiz. 7-sida nima qilamiz? Mana buni bitta umumiy desam, umumiy bitta burchak desam, tenglik kelib qoladi. Mana bu yer 2 ta. Xo'p, bu 2 ta bo'lgandan keyin mana bu ham o'z-o'zidan 2 talik kelib chiqadi. Demak, 2 ta uchburchak o'xshash. Ya'ni BDY bilan ABC o'xshash. Endi nimani qo'llayman? 8 ni x ga nisbati, 8 ni x ga nisbati teng manga 4 ni, xo'p, mana bu tomon uzunligi, ya'ni 6 + 2, ya'ni 8 ga. 4 ta x'im teng 8 ko'paygan 8, 2 qoladi. X'im bu yerdan 16 ga teng kelib chiqadi. Demak, ikkinchi qoida tushunarli bo'ldimi? Ikkinchi qoida. Ikkinchi qoidamiz tushunarlimi? Ikkinchi qoida tushunarli bo'ldimi? Keyingisi. Davom etamiz. Keyingi qoidamiz 3-qoida. Xo'p, 3-qoidada agar uchburchakda bitta tomon tortilganda o'rta chizig'i ham bo'lib qolishi mumkin uchburchakda, uni chizma orqali ko'ramiz. Perpendikulyar tortilganda A ni B ga nisbati C ni D ga nisbatiga teng. Yo bo'lmasa A ni tomon uzunligiga nisbati x y ga nisbatiga teng, ya'ni bu x ni bu tomonga nisbatiga teng. Xo'p, qoidani qo'llasak bizga nimani so'ragan? X + y ni so'ragan. Nima qilamiz? Birinchi bo'lib o'sha qoidani qo'llaymiz. 2 ni 5 ga nisbati teng bizga 3 ni y ga. Bu 4 ni x ga nisbatiga. Xo'p, x topsam 2x teng 20, x ni bu yerdan 10. Endi 2 ni 2 + 5 ga nisbati teng bo'ladi endi 3 ni y ga. 2 taqsim 7 teng 3 taqsim y. Xo'p, 2 ta y ham 21, y bu yerdan 21 taqsim 2 chiqadi. Endi so'ragani x + y. X nimaga teng? X'imiz 10 ga 21 taqsim 2 ni qo'shamiz. Buni qo'shsak 20, 2 tadan ko'paytsak 20, 21 ni qo'shamiz 41 taqsim 2 degan joyga kelamiz. Xo'p, keyingisini ko'ramiz. Qaraymiz. A da 2 ta B deyapti. Mana bu tomonni A desam, mana bu 2 ta A bo'ladi. O zaman 2 ta A ni umumiy tomonga nisbati 3 ta A ga teng bo'ladi bizga 6 ni x ga. A qisqarsa 2 taqsim 3, 6 taqsim x ga teng. 2 ta x'im 18 ga teng bo'lsa, x'im bu yerdan 9 ga teng chiqadi. X 9 ga teng. Demak, 3 ham shunga o'xshash. Xo'p, 4 ni ko'ramiz. 4 ga qaraymiz. Alohida uchburchak deb qilib olib ketaveramiz. Alohida bo'lakka bo'lib. Demak, birinchi 3 ni 4 ga nisbati teng ekan. Xo'p. X ni x + 3 ga. X ni topamiz. 4 x ga. X ning 9. Demak, mana bu yer 9 ekan. Endi yozamiz. Ikkinchisi. 4 ni 5 ga nisbati, endi mana bu burchakka o'tdik. Bu umumiy x bo'lib qoldi. 4 ni 5 ga nisbati x + 3 ni. Xo'p, x + 3 + y ga nisbati edi. Lekin menga x bor. O'rniga qo'ysam. 4 taqsim 5 ni demak qo'ysak 12 + y. 12 taqsim 12 + y.
Xo'p, ochib chiqsak, 48 plus 4 ta y teng 60. 4 ta y ham teng. Xo'p, 60 minus 48 bizga 12 edi. Y bu yerdan 3 chiqadi. Demak, x minus y 9 minus 3 bu 6 ga teng. Javobimiz 6. 5 ni ko'ramiz. Shartiga aytibdi. Demak, mana bu 2. Xo'p, mana bu yerni adsak, mana bu 2 ga bo'ladi. Bu mediana bo'lib qolmaydi. Xo'p, birinchi qo'llaymiz. Demak, nima qilamiz? A ni x ga nisbati a ni a plus 2 ga nisbatiga teng. Yana bu nimaga teng? A ni 3 ga nisbat. Bu ham teng 1 taqsim 3 ga. Xo'p, yozaman. 4 taqsim x'im teng bo'lib qoldi. Xo'p, 1 taqsim 3 ga. X teng 12. X 12 chiqsa, a ni 3 ga nisbati teng bo'ladi bizga 2 ni 2 plus y ga. Xo'p, bular ketsa, soddalashtiraman. 6 teng 2 plus y, y teng 4. Demak, nimani so'ragan? Xo'p, x minus y. Bu bizga 12 minus 4, bu 8 ga teng bo'lib qoldi. Xo'p, keyingisini ko'ramiz. Xo'p, mana bu 2 bo'lsa, bu o'rta chiziq. Bu 4. Tushunali? 4. A bular tengmi? K deymiz. Endi qaraymiz. AGD o'xshash ABCga. Yozaman. K ni umumiy tomonga nisbati 3K ga nisbati teng 4 ni x ga. Bular ketdi. X teng bu yerdan 12 ligicha kelib chiqadi. Keyingisini ko'ramiz. Xo'p, 10. Mana bu x. Endi bu 10 bo'lsa, o'sha qoida bo'yicha mana bu x 20 bo'lishi kerak. Demak, bu nima bo'ladi? 20 minus x bo'ladi bu tomon. Xo'p, bular uchalasi tengmi? A bo'ldi. Endi yozamiz. Mana bu aytmoqchi o'rta chiziq F. Bu o'rta chiziq. Endi 10 ni 20 minus x ga nisbati bizga teng bo'ladi. 2 ni 3 ga nisbatiga. Bular qisqarsa, demak, soddalashtirsak 30 teng 40 minus 2 ga k teng bu yerdan 5 ga kelib chiqadi. Demak, xo'p, 3-qoidamiz tushunarli bo'ldimi? 3-qoidamiz tushunarlimi? Keyingiga qaraymiz. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, 4-qoidalarimiz agar tomonlari teng bo'lsa, nisbatlari teng bo'ladi. Masalan, mana bu yerni 2 ta esa bu ham teng bo'lib qoladi. Bu yer esa 3 ta. Bu ham o'z-o'zidan 3 ta. Bu yer esa 2 taga teng bo'lib qoladi parallelligidan. Xo'p, bu esa 1 taqsim x nisbati shunga teng ekan. Bu nimadan kelib chiqqaniga parallel chiziq tortamiz. Davom ettirsak, yozamiz. Mana bu qandaydir n ko'paytirilgan k, bu esa m ko'paytirilgan k. Bu yer esa nm o'z-o'zi berib qo'ygan. Nima deymiz? A ni b ga nisbati mk ni nk ga nisbati. K li ketsa b ni m ga ko'paytmasi teng bo'lib qoladi bizga. Ma teng mana bu n edi, bu k, bu m. Ma teng b n ga. Mana shu xossa kelib chiqadi. Demak, misollarga o'tsak, birinchi nima qilamiz? O'sha qoida
6 x 8 ga nisbati teng bo'ladi bizga 3 x ga. 6x teng 24, x teng 4 bo'ladi. Tengsi. Xo'p. Ed 3 ta e ga teng. Mana bu yer a bo'lsa, bu 3 ta a bo'ladi. Xo'p, b esa 16. Mana bu yer x ekan o'zi, bu 16 minus x bo'ladi. Endi yozaman. X ni 16 minus x ga nisbati teng bo'ladi a ni 3 ga. A kelsa 3x teng 16 minus x ga. 4x teng 16, x teng 4 chiqadi. Xo'p, keyingisi. Uchinchisi. Nima deyapti? Demak, bu yer 4. Xo'p, qandaydir a deylik. Mana bu yer nima bo'ladi? 4 ta a bo'ladi. Bu yer 3 ta a. Nisbat balandlik xossalaridan. Endi o'xshashlikni qo'llasak. 6 ni 6 plus x ga nisbati teng bo'ladi 3 a ni 4 ga nisbatiga. Endi 24 teng 3 ta 6 plus x ga, xo'p, x teng 2 ga kelib chiqadi. Xo'p, keyingisini ko'ramiz. Mana bu yer qandaydir xk, mana bu yer qandaydir, xo'p, 5k. Endi yozaman. 2 ni 3 ga nisbati x ni x plus 5 ga nisbatiga teng. 2x plus 1 teng 3x ga, x ni bu yerdan 50 ga kelib chiqadi. Xo'p, 5 ham shunga o'xshash bir xil. Xo'p. Parallelogram ko'raylik 7-sini. 7-sini ko'raylik. Qaraymiz. Mana bu yer 5 kami, parallelogram tomonlari teng. Mana bu yer ham 5 ga. Endi xossani qo'ylayman. 5k ni mana bunga nisbat 2k ga nisbat teng bo'ladi bizga. O'nni x ga nisbatiga. Xo'p, kala ketsa 5x teng 20 ga, x teng 4 liga kelib chiqadi. Xo'p, demak bizning 4-qoidamiz tushunarlimi? 4-qoidamiz tushunarlimi? Demak ketdik, davom etamiz. 5-qoidamiz. Qaraymiz, o'sha qoida a, b parallel bo'lganda a ni b ga nisbati sin nisbatiga teng. Qo'llaymiz qoida. X ni 5 ga nisbati bizga teng bo'ladi 8 ni 10 ga. Bo'ldi. Demak, bu yerdan soddalashtirsak. Xo'p, 10x teng 40, x teng 4. Keyingisi. Bunda nima qilamiz? Alohida olamiz. Birinchi. X ni 3k ga nisbati teng 3 ni k ga nisbatiga. Shunday kala ketsa x nima chiqadi bu yerdan? 9 chiqadi. X 9. Endi yozaman. X ni 3k plus 12 ga nisbati teng bo'ladi 3 ni k plus y ga nisbati. Xo'p, bu so'dasini 9k plus 9 ta y teng bo'ladi. Xo'p, 9k plus 36 ga. Mana 9k ga ketsa, y bu yerda nima chiqadi? 4 chiqadi. Demak, mana 4 minus 9 ni so'ragan, bu minus 5 ga tenglik kelib chiqadi. Endi keyingisini ko'ramiz. 3. Mana bu yer qandaydir ko'payib turibdi-ku. Demak, balandlik qandaydir bo'lgan holda, mana 4 ko'paygan a, bu yer 2 ko'paygan a hosil bo'lgan. Endi 4 ta a ni yozaman. 6 a ga umumiy tomonga 6 ta a ga bu teng bo'ladi 4 ni x ga. A ketsa 4x teng 24, x teng bu yerdan 6 kelib chiqadi. Xo'p, keyingi qoida
agar mana bu yerdan qandaydir bitta perpendikulyar tortganimizda mana bu yer a minus x, bu yer esa b minus x ga teng bo'lar ekan. Xo'p, bitta shu qoidaga ko'ramiz misollarni. Buni nima qilamiz? O'sha eski usul. 6 ga keldikmi? Xo'p, mana buni tortamiz bunday. Xo'p, mana bu yer o'sha aytganimizda 5 teng. Bu yer esa x minus 4. Bu yer 4 mi? Bu yer ham 4. Bu 4 bölü 2, mana bu yer 5 bo'ladi. Chunki 9 bo'lishi kerak. O zaman 5 ning 11 ga nisbati teng bo'ladi 5 ni x minus 4 ga. 5 da x minus 20 teng 55. X topsam 15 ga tengga kelib chiqadi. Xo'p, keyingi mana tomonni tortamiz. Xo'p, bu 13. Endi qarang, bu bunga tengmi? Mana bu 5 desak, mana bu 13 bo'lishni necha etmaydi? 8 etmaydi. Bu yer esa x minus 5. K ni 4 ta k ga nisbati teng x minus 5 ni 8 ga nisbatiga. Demak, 1 taqsim 4 teng x minus 5 taqsim 8. 8 teng 4x minus 20. 4x teng 28, x'im bu yerdan 7 kelib chiqadi. Xo'p, keyingisini ko'ramiz. Bunda nima qilamiz? Bu tarafdan tortamiz. Qarang, mana bu 1 bo'lsa, mana bu 1. Mana bu 1 deb tursak, mana bu 16 bo'ladi. Endi kattaroq tushganda, chizmaga ko'rmagan bilan. Demak, mana bu 5, 1 bölü 2, mana bu 4 yetmaydi. Yozaman. 4 ni 16 ga nisbati teng. Xo'p, x ni x plus 6 ga. Xo'p, soddalashtiramiz. 4x teng bo'ladi menga x plus 6 ga. Xo'p, x chiqadi 2 ga. Demak, 5-6 qoidalarimiz tushunarlimi? 5-6 qoidalarimiz tushunarli bo'ldimi? Mana bu qancha kechib zaman yetdi. 5-6 qoidalarimiz tushunarli bo'ldimi? Xo'p, davom etamiz. Keyingisi. 7-ga keldik. Xo'p, ko'rdikki, mana bu nisbatni ko'rdik. Bu bizga endi 100 ga bo'lganda tengligi k kvadratga teng edi. Xo'p, demak, ikkita 100 ga teng bo'lganda S1 ni S2 ga nisbati ikkita ajrating kesmaning kvadratiga teng bo'ladi. 400 ga bo'lganda bu yuzalar bir-biriga teng bo'lardi. Xo'p, isboti parallellik xossasidan kelib chiqqan. Demak, ko'ramiz. Xo'p, misollarni. Demak, mana bu yer 4, mana bu yer qanaqadir S. Shunday. Yozamiz. Qoida bo'yicha. 4 ni 9 ga nisbati 4 bölü 5 ga nisbati teng bo'ldi. 2 taqsim 3 ni kvadratga. Mana bu S. 2 taqsim 3 kvadrat demak 4 taqsim 4 bölü S teng 4 taqsim 9. Mana 4 la qisqarsa S'im bu yerdan 5 ligi kelib chiqadi. Xo'p, keyingisi mana buni nima esib turaylik? Yozamiz. S ni S plus 24 ga nisbati 1 ni 3 ga nisbati nimasi teng? Kvadratga teng. Xo'p, 9 da S teng S plus 24, S teng 3. Demak, keyingisi. Xo'p, mana buni S1, buni S2 deymiz. Ya'ni 3 ta yuzaga ajratdi. Endi yozaman. 2k ni 3k ga nisbati kvadrati teng bo'ldi bizga. S2 taqsim S2 plus 10.
va bular qisqarsa 4 taqsim 9 teng S2 taqsim S2 plus 10. Xo'p, S2 ni topsak 4 ta S2 plus 40 teng 9 S2. S2 8 ekan. Agar 8. Endi nima qilaman? Umumiy 3k ni 5 ta k ga nisbatini kvadrati bizga teng bo'ladi 18 ni 18 plus s ga. Demak, buni soddalashtirsak 9 taqsim 25 teng bo'ladi 18 taqsim 18 plus s. Mana bular ikki qisqarsa bu yerda 2 qoladi. 50 teng 18 plus s. Xo'p, 50 bilan xo'p 2 qoldi. S1 teng 32. S1 32 ekan. Mana so'ragan uchburchakning yuzini. Demak, uchburchakning yuzi 32 ga teng ekan. Demak. Xo'p, 6-siga qaraymiz. 5 o'xshash. Xo'p, mana buni 3 ta tomon olsak, buni bitta umumiy bitta deymiz. Bu 2 ta. Bu ham 2 ta. Bu 3 ta. Va bu S. Yozaman. 4 ni 4 plus S ga nisbati teng. Xo'p. 3 ni 1 ga nisbatini kvadratiga. Demak, bu 1 taqsim 4 2 ga. Demak, soddalashtirsam 8 teng 4 plus S ga. Xo'p, bu yerdan 1 taqsim 4 kvadrat edi. 16. 16 minus 4 ni ayirib yuborsam, s'im menga 12 kelib chiqadi. Demak, bu yerda nima so'ragan? Nisbatini so'ragan. Yuzalar nisbati. Endi nima qilamiz? Mana bu yer alfa deymiz. Bu yer beta. Xo'p, mana bu tashqi burchak nima bo'ladi? 2 ta alfa plus beta. Shunday? Endi buchi alfa plus beta. Endi bular teng ekan, o'xshash. Shundaymi? Yozamiz. Mana bu k, mana bu ham k deb turadi. K ning kvadratiga teng edimi bu? Bu nima degan? 3 taqsim 5 ning kvadrati, ya'ni 9 taqsim 25 ga teng ekan. Demak, 7-qoidamiz tushunarli bo'ldimi? 7-qoidamiz tushunarli bo'ldimi? Aha, demak, hop, keyingisi demak, shu bilan 7 ta qoida va bizga 5 dona test berilgan. Ya'ni 15 tadan bo'lsak ham 75 ta misol. Shuni oxirga yetkazib qo'ysak, uchburchakning o'xshashligiga doir muammo qolmaydi. Matematikani noldan boshlaganlar uchun onlayn kursimiz boshlangan. Agar qatnashmoqchi bo'lganlar bemalol adminga murojaat qilsa bo'ladi. Sinov darsi bor, qatnashib ko'ringlar. Yo'qsa bemalol to'lov qilib qatnashaverasizlar. Demak, dars videosi va fayllarni tashlab beraman. Demak,